Qizim, mana magistraturani bitirganingga ham 2 yil bo'pti. Ishlayman deding, karyera qilaman deding. Ha, biz ham xo'p dedik. Endi kelayotgan sovchilarga ham yo'q desak bo'lmaydi, bolam. Charchadik biz ham. Oyijon, sizlarga kattakon rahmat. Doim ko'nglimga qaragansizlar. O'qitdinglar. Mana karyeramni ham qilyapman. Lekin iltimos, shu turmush masalasida ham ko'nglimga qaranglar. Latofat, ona qizim. Otang bilan sendan necha marta so'radiga, birontasi bormi ko'nglingda deb. O'zing yo'q deb aytding. Endi qachonga seni kutamiz bunaqa deyishingni, a? Qizim, bir oydan beri kelayotgan sovchiga bugun rozi bo'lib qo'ydik biz. Nima? Oyijon, nimalar deyapsiz? Meni ko'nglimchi, mendan so'ramaysizlarmi? Kim ekan o'zi ular? Sobiq sinfdoshing Tolibjon ekan. Bitta maktabda o'qigansizlar, parallel sinfda. To'g'risi, umuman eslolmadim kim aytayotganingizni. Latofat, ona qizim, bolani o'zini bilmadimi, lekin oilasini, ota-bobolarini maqtashdi, yaxshi bola deb aytishdi. Qolaversa, bu yoqda o'rtog'im turibdi o'rtada. Menimcha yomon odamlar bo'lmasa kerak, qizim. Bir uchrashib ko'rgin, erta ishxonangga boradi. Ha? Xo'p, oyi, mayli, ko'ramiz. Voy, yasha ona qizim. Bir uchrashib ko'r. Ajabmas, yo'qsa, seni ham to'yini qilsak, biz ham egangga topshirsak, biz ham yengil bo'lardik-da, bolam. Yaxshi. Xo'sh, o'g'lim. Mana bu pul. Ma. Qiz bilan birga ovqatlaninglar. Mehmon qiyin. Xo'pmi? Sen mamini olgin. Qizga berasan. Qizni yaxshilab ko'nglini olgin, xo'pmi? Bunaqangi qizlar juda tannos bo'ladi-da, ko'nglini olish oson bo'lmaydi, bolajonim. Hushyor bo'gin, xo'pmi? Tushundingmi? Tushunaman. Muhimi, katta oylik pul olib keladi. Sen ham, dadang ham, ukang ham uydasizlar. Ish qilib, shu qiz bizga nasib qilsin-da. Mayli endi. Qarz qavola qilib bo'lsa ham to'yni zo'r qilib o'tkazib olsak. Iloh. Ha. Ana undan keyin kelin kelgandan keyin oyligidan, sekin-sekin qarzdan to'lab qutulib ketamiz. To'g'ri. Kelin yonga qoladi. Ha, bo'lmasam-chi. Ha? Ha, to'g'ri. Baraka. Unda men bora qolay, Qani? Kech qolmay. Yo'q. Mayli. Bo'pti, dada. Omadingiz. Mayli. Hop. Hayloy. Ilohim. Ishimiz o'ngidan kelsin, ha? Alloh.